endik. Kitap ortadagi ishlaklar ham bor. Bu ilmni olib turib tarqatmaganlarni yoki bo'lmasa ilmiga amal qilmaganlarni kalbun ham, ya'ni ikki tariqasidan ham etilgan. Yeni ish emasdi. Xotinlar gapirib sirasi keyin bloklaydi. Kim xotin? Hozir kim xotin? Xuddi o'shanga o'xshaydi. Hozir kim xotin? Men erkak kishiman, meni soqolim bor, ko'rib turibdi hamma, siz xotinsiz. Keramaysiz yuzma yuz. Lekin bo'lgan soqolingiz ko'rinmaydi-da. Yo. Sizni basharingiz ham ko'rinmaydi-yu. Balki xonasasidir siz, qattan biladi bu. Endi shaxsiyatga o'tmasdan konkret savolingiz bo'lsa, ilm bilan gaplashing. Amalni qo'ying. Amalni qiyomatda tarozida o'lchaymiz. Alloh taolo o'sha kuni faxrlanishlikka nasib qilsin. Deyapsiz, deyapsiz. Sizni nima rozi qilishim kerak? Nima uchun yahudiylarning itini rozi qilishim kerak? Siz u amal qilmaysiz, deydi. Yana ba'zilar sizga o'xshaganlar. Kitob yuklangan eshak deydi. Ulamolar aytadiki, kitob yuklangan eshak kitob yuklanmagan eşekten afzal bo'ladi. Sizlar kitob yuklanmagan eşeksizlar. Xo'p, İbrohim muvahhidga yana bir marta imkon beramiz. İbrohim muvahhidga. Mana bitta yana bitta İbrohim muvahhidni Hasani yoki Fatimasi kelib qoldi. Nima deyapti bu? Muhammad muvahhid. Muhammad muvahhid degani bor ekan. Meni ham qo'shing deyapdi. Qatta ekan u. İbrohim muvahhidga so'z beramiz. Qo'rqmang, qo'rqdingiz deyapdi. Sendan qo'rqqanim deydi İbrohim muvahhid. Hamma narsani tashab tariq ekmasdim. Labbay İbrohim muvahhid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz? Ustozimsiz? İlim verdiyiz, şimdi ya doğanım aytadiganim sizde de hakikaten ilmiz kuşli, ilmiz var. Lekin bu ilimge kastır cihattı belki ahdiniyetiz sakil ismi yok ki belki insanların uklaşımına uğra bulasın mı? Çünkü sizge bir, ben uzunum sizden bir ilim ogen bozsam ogen ben ki sizden bir zarar kurmayan, ben sizden bir biznes kurmayan adam ne doğru size? Prost etmakçı bulganım. Siz de ben ilimsizden demeyim mi? Allah verirken ilmiz var. Lekin kitapta yetilgendik. Bu kitap ortadagi ishlaklarim bor. Bu ilmni olib turib tarqatmaganlarni yoki bo'lmasa ilmiga amal qilmaganlarni kalbun ham, ya'ni ikki tariqasidan ham etilgan. Lekin aytmoqchi bo'lganim insonning shaxsiyatiga yoki ba'zi bir narsalarni bir o'rab kirib ketishidan mana shu narsalardan biz ba'zi bir insonlar naqib bo'lamiz-da, sal norozi bo'lamiz yaxshigina. Bazı narsalarni plusini, bazı narsalarni aytib ketasiz, bazı yana bosh kelgan narsalar to'g'risida umuman gapirmaysiz. Buni tushunmagan xalq bosh tarafga burilib ketadi. Deydi nomli, o'shani sizga misol uchun men o'zimni xusumatdimi-yu. Hozir misol uchun men o'tgan safar ham ovozimni bloklab qo'ydingiz nomli, keyin axutlarni eshigiga yo'q edi, bu yo'q shaxsiyatga o'tyapsiz. Men sizga hali biror marta bir shaxsiyatingizga o'tmadim. Yoki sizni bir eshak demadim hali. To'g'rimi? Chunki men eshak emasman. Salom berdim. Chunki men eshak emasman. Eshak deganingizda eshak bo'lib qolmayman. Siz lekin yahudlarni itsiz. Islohlab beraman buni. Men sizning shaxsiyatingiz qanaqa shaxsiyatingiz bor sizda? Kimsiz siz? Muvahh İbrohim muvahhid. Siz kimsiz? Yo'q, qarang, yaqinda to'xtang, gapni eshiting. Qanaqasiga? Men hozir boshidan gapni aylantirmang. Erkak bo'ling. Erkak bo'ling. Gapni aylantirmang. Men o'zimni olim odam demayman, lekin siz nima deyapsiz? Meni ilimli deb tan olyapsizmi? Men ilimli odammanmi sizning nazdingizda? İlimli, lekin ilmiga amal qilmaydigan odamsiz. Siz amalni o'lchaydigan munkar nakirmisiz? Odamlarni tekshirib yuradigan musaytirmisiz? Yo'q, yo'q. To'xtang, men siz haqingizda so'ramayapman. Siz eshiting, men gapni qaytadan savol beryapman. Amal masalasi sizning ishingiz emas. Men nima amal qilayotganimni siz baho bermaysiz. Bu dunyoda sizdan baho bermaysiz, men ham baho bermayman. Amalni qo'yamiz. Summa unabbi ukum bima kuntum ta'malun. Alloh aytgan. Qanaqa amal qilganingizni qiyomatda o'zim beraman degan. Eshiting. Meni ilmli odam deb bilasizmi? Savol, konkret savol sizga. Sizda ilm bor. Endi to'xtang. Ilm bor. Ilm mana shu ilmni, ya'ni menda bor deyapganingiz. Menki o'zimni ilmli demayman-da, siz ilmli odamlarga ro'baro bo'lmaganingiz uchun men ilmli deyapsiz. Ya'ni sizning nazdingizda. Tamam.
Domla shaytondan ilm bo'lgan. Qatta bor. Domla shaytondan ilm bo'lgan. Qatta bor shu gap. Shaytondan ilm bo'lgan. Qatta bor shu gap. Ha? Qatta bor shu gap. Shaytonda ilm bo'lgan degan gap kimni gapi u? Shayton qarang, bir inson Allohni tanishi u ilmga kiradimi? Allohni tanishi u ilmga kiradida, lekin ilmli bo'lgan deb mudda hamma narsa. Hozir biz Allohni tanish to'g'risida tortishmayapmiz u. Allohni tanish to'g'risida tortishmayapmiz. Sizga men savol beryapman. Men aytayotgan gapimni eshiting. Men o'zimni ilmli demayapman. Siz meni ilmli deganingizdan kelib chiqib gapiryapman. Gapni aylantirmang. Men aytayotgan gaplarimni Kitobullohdan, Sunnati Rasulillohdan, salaf ummatning fahmidan isbotlab bermasam ergashma deyapman hammasiga. Siz meni ilmlisiz, to'g'ri deyapsiz. Lekin bizni rozi qilmayapsiz deyapsiz. Sizni nima rozi qilishim kerak? Nima uchun yahudiylarning itini rozi qilishim kerak? Nima uchun? Men siz shaxsiyatingiz yo'q. Men siz shaxsiyatingizga tegadigan odammasiz ki, yuzma-yuz ko'rishmadik. Nimaga meni shaxsiyatim yo'q bo'ladi? Qarang, yaqin, tamam. Xo'p, Domla. Keling, siz yaqinda menga bir aytdingiz, to'g'rimi? Menga bir tuhmat qilding, shu tuhmatni isbotlab berdingiz, to'g'rimi? Endi boshqa mavzuga o'tmang. Men jumlani boshidan kelyapman. Siz savol beryapsiz. Yo'q, men mavzuni sizga mashina ochib, hozir sizni, hozir ovozingizni o'chirsam bo'ldi, shu tugaydi sizga. Men sizga madaniy suratda aytyapman. Siz aytyapsiz, siz ilmlisiz. Faqat ilmiga amal qilmagan itlar, kitob ustiga yuklangan eshaklar deyapsiz. Yana aytib shaxsiyatga o'tmayapman deyapsiz. Men maydonda turgan odamman. Ulamolar aytadiki, ulamolar asosan sizga o'xshagan odamlarga ilmga qarshi, ya'ni qilayotgan faoliyatini xato ekanligini isbotlab bergan ilmga qarshi gap topa olmay, "Ha, sanlar ilmlisan-u, lekin ilminga amal qilmaysan" deydi. Amal nima qanaqa masala? Nisbiy masala. Bizni ko'zimizda ko'ringan masalalarning birortasiga biz baho bera olmaymiz. Biz ko'zimizda ko'rib turgan shahid qiyomat kuni jahannamga ketishi mumkin. Sahih hadisda biz ko'zimiz ko'rib turgan juda katta amal qilgan odamlar qiyomatda amali qabul bo'lmasligi mumkin. Amal, amal. Banda bilan Alloh o'rtasida bandaning ixlosiga va shariatga dalilga suyangan amal hisoblanadi. Qolgan narsani ilmni olmaslik uchun qilib yurgan ishingiz musulmonlarni kofir deb tashlayapsiz. U dalilingiz o'tmagani uchun menga siz ilmlisiz u amal qilmaysiz deydi. Yana ba'zilari sizga o'xshaganlar kitob yuklangan eshak deydi. Ulamolar aytadiki, kitob yuklangan eshak kitob yuklanmagan eshakdan afzal bo'ladi. Sizlar kitob yuklanmagan eshaksizlar. Ibrohim Muvahhid jamoalar. Nimaga? Sizlarni umuman foydanglar yo'q. Bizni eshak deyapsiz. Menku alhamdulillahi robbil alamin. Alloh taolo bizni mukarram inson qilib yaratgan. Meni eshak deb o'zicha o'zining jamoasini ichida o'zini onasini, dadasini nomini qo'yib olib nomlayotganlarga inshaalloh robbil alamin mahkamatul kubroda ko'rishish bor, iymonim bor, tashab qo'yganman bu tomonga. Lekin kitobni tan olyapti-ku bular. Nimaga? Chunki ilm bilan ro'baro' kela olmayapsiz. Bittaga gapiring, mana shu bittaga. Mas kelasiz. Shuncha eshitdim, qarang. Siz gap eshitdingiz, eshitdingiz, gapni eshitdim. Men sizga ilm bilan javob beryapman. Bloklaymanda, chunki payg'ambar alayhissalomni obro'si tushib ketdi degan. U erkin ish emas-da. U xotinni gapirib sirozi keyin bloklaydi. Kim xotin? Hozir kim xotin? Xuddi o'shanga o'xshab. Hozir kim xotin? Men erkak kishiman, meni soqolim bor, ko'rib turibdi hamma. Siz xotinsiz. Kelamaysiz yuzma yuz. Soqolingiz ko'rinmayapti-da. Yo'q. Sizni basharingiz ham ko'rinmaydi-yu. Balki xonasasidir siz. Qattan biladi bu. Hech kim bilmaydi. Yaqinda bilib olib, xo'p Domla. Hech kim bilmaydi-yu sizni. Madaniyatni siz gapiring. Gapirtirmayapsiz-u. Madaniyat, siz men gapimni oxirigacha eshitasiz. Men madaniyat bilan gapiryapman. Men sizga aytyapman, meni ilmli deb bilasizmi? Gapingizni ustoz qaring. Yo'q, meni ilmli deb bilasizmi? Domla, men gapingizni oxirigacha eshitaman, keyin men gapiramanmi keyin? Men sizni aljirash va aljirashingizga yo'l qo'ymayman. Konkret savolingizni bering. Menga, men qaytarib aytaman. Aljirash va aljirashma. Men sizga konkret aytyapman. Muvahhid. Konkret savolingizni beraman. Men aytganingizni beraman. Menga konkret savol kerak. Shariat bo'yicha ilmdan biz gaplashyapmiz. Amalni to o'lguncha Allohning huzurida amalga nimamiz? Mas'ulmiz. Va'bud robbaka hatta ya'tiyakal yaqin. O'lim kelguncha Alloh Rasulullohga buyurdi, ibodat qiling dedi. Amalga buyurilganmiz. Sizga ko'rsatish, o'qigan namozim, qilgan amallarimni
videoga olib sizga jo'natishga majbur emasman va siz ham menga majbur emassiz qilgan amallaringizni ko'rsatishga. Gapni aylantirmaydi bu tarafga aylantirmaydi. Men nima shaxsiyatga tegyapti? Nimani aylantiryapman? Men sizga aytyapman. Sizga aytyapman, gapni eshitmayapsiz. İlim bo'yicha, shariat bo'yicha musulmonlarni kofir deyapsizlar. Bularni men noto'g'ri ekanligini Qur'on, sunnat, salafning fahmi bilan isbotlab berdim. Endi shaxsiyatga o'tmasdan konkret savolingiz bo'lsa, ilim bilan gaplashing. Amalni qo'ying. Amalni qiyomatda tarozida o'lchaymiz. Alloh taolo o'sha kuni faxrlanishlikka nasib qilsin. Mana mening kitobimni ko'rsataylik. Lekin hozir sizning ishingiz emas. Siz munkar nakar emassiz. Siz raqibun atid emassiz. Hech kim emassiz siz. Sizga hisob berishga hech kim majbur emas. Amalni bir chekkaga qo'ying. Amal o'zimiz bilan birga. Lekin siz din, shariat bo'yicha menga savolingizni bering. Keyin gaplashamiz. Endi sizga navbat. Konkret savol aylantirmang.